3, 2, 1, 0, 7. Mana aziz ayollar, sizlarga bir savol. Erkaklar bizlarga nima uchun kerak? Ozodlikka chiqqan sharq ayollari. Azizim ustun rat taşı manazı bir ne? Yakında bir sıkıydı, psikolog mu, ruhşanas mı? Elden abi alt katın neyinlap? Zonkılda. Hakikati tan oluşa mart dişi. Erkek bu masa bala neydi? Bu birinci de. İkinci de, şu erkekle yurtumuz tınçlığını saklat tuttu. Çegaradan içe birisi öz canını hatara koyup köksünü kalkana tutturdu. Kala verse, uruşta şahit geçken niçe bir erkeklerimiz bu. Sana bir misal. Şu uruşa geçken erkeklerimiz kim için geçken? Ne için geçken? Öz eyalını, öz kızını, öz ferzendini tınçlık için geçken. Şunun mert, cesur, bir yurt için canına mayam edin. Köksünü kalkan kılıp yürüyen ofisiyerlerimiz için, askerlerimiz için, vatandaşlarımız için, harbilerimiz için, hemmesi için bir acayip şiir okun. Haddini bil, haddinden aşma. Dengizdeyin köpürme toşma. Bir savol bor, cevap bir şaşma. Er bulmasa, kimsan ait ayol? Ot minibsan muborak bo'lsin. Og'il xonang toylarga to'lsin. Nima bo'lsa, bo'lsin-a, o'lsin. Er bo'lmasa, kimsan ayt ayol? Kelin yanga turarlar qopib. Otang qo'yar eshikni yopib, akang, ukang ketar yo'l topib. Er bo'lmasa, kimsan ayt ayol? Pul topmasa, yolqov qo'ymanon. To'lar bir kun sabr otliq jom. Par to'shakda bir o'zing oqsham. Er bo'lmasa, kimsan ayt ayol? Kimga kerak sendagi roznos? Yuzingdagi ming tusli pardoz, xushlamasan yo xushsiz tannos, er bo'lmasa kimsan ayt ayol? Bunda har kim yasholmas to'g'ri, har kim qadam tasholmas to'g'ri, to'g'ri yo'lmi yo qallab o'g'ri, er bo'lmasa kimsan ayt ayol? Bo'lsang hamki puldor ming qo'yli, guldan go'zal sarqomat bo'yli, seni sevgan seni bor o'yla, er bo'lmasa kimsan ayt ayol? Doğru, doğru, sen bor olam munavvar. Majnun sen deb bo'lgan darbadar, endi sen ham o'ylab ko'r agar. Er bo'lmasa kimsan ayt ayol? Dunyo juftda yaralgan asli. Er va ayol odamzod nasli. Qahraton miyoh ko'klam fasli. Er bo'lmasa kimsan ayt ayol? G'olib chiqsang har qanday jangda. Raqiblaring qoldirib tangda. Tillolardan ko'ylak kiysangda. Er bo'lmasa kimsan ayt ayol? Pahmoningda turmas salla, shirin suhbat bo'lmas tun palla, beshik quchib aytmassan alla. Er bo'lmasa kimsan ayt ayol? Yolg'izlikda ezib qo'yar dard, gul yuzingni bosar ajin gard, suyib soching silaguvchi mard. Er bo'lmasa kimsan ayt ayol? Ro'zg'or degan sira to'lmas g'or, ming qiynoq ming azoblari bor, shu ro'zg'orda senga chin hamkor. Er bo'lmasa kimsan ayt ayol? Qadri baland qadrin bilmas xas, dardkashi bo'lgin bo'lgin ham nafas, o digoning qilsin havas. Er bo'lmasa kimsan ayt ayol? Kunlaringda ko'char halovat, bo'lolmaysan baxtli salomat, senga kerak baxtu saodat. Er bo'lmasa kimsan ayt ayol? Kaftida yur, kaftida yur, ko'zlamagin boshini, sindirmagin sabrini doshini, ming bo'yama ko'z qalam qoshini. Er bo'lmasa kimsan ayt ayol? Ayolsiz er xor bo'lar, bor gap, xor ekan deb qilaverma daf, ketib qolsa pushoymondan ne naf. Er bo'lmasa kimsan ayt ayol? To'g'ri, to'g'ri, sen onasan, poyingdadir jannat, opam singlim mehri beminnat, lek bag'ri cho'g' senga serhimmat. Er bo'lmasa kimsan ayt ayol? So'zim tinglab ranjima ayol, so'zim tinglab ranjima ayol, bu haqiqat emas ming xayol, darding bo'lsa tinglar bemalol. Er bo'lmasa kimsan ayt ayol? Hurmatni bil, hurmatdan oshma, ko'klam seldek ko'pirma toshma, ko'klam ketar kuz kelar shoshma. Er bo'lmasa kimsan ayt ayol? Yolg'izlik bandaga emas,
Erkek ayol o'zining topgan jufti bilan qo'sha qarib baxtli bo'lsin. Mana aziz yurtdoshlar, ko'rib eshitib turganingizdek, bu ayollar baribir yurakimizning qirolichasi. Shular uchun yelamiz, yuguramiz, izlanamiz, harakat etamiz. Va ayollar kelajagimizni bir poydevor desak ham bo'ladi. Gelecekimizni yaratguchi shaxs. Ayrim ayollar var, kaktus tikanak. Ayrim ayollar var, o'z farzandini bolalar uyiga tashlab ketadi. Har qanday ayollar var, o'z farzandini musora tashlab ketadi. Har qanday ayollar var, o'z farzandini ko'chaga tashlab ketadi. O'z eri uchun, farzandlari uchun jonidan kechib yurgan ayollarimiz bor. Vatanimizdagi o'z jonini xatarga qo'yib, chegaramizni, yurtimizni tinchligini saqlab turgan askar va ofitserlarimizga sog'lik, salomatlik, baxt, saodat tilab qolamiz. Shu o'rinda men ham Baxtiyor o'zimni shaxsiy fikrim bildirib o'tsam, agar ruxsat bersangiz. To'g'risi, erkaklarimiz borligi uchun biz bormiz deb o'ylayman. Avvalambor ayol kishi erkak kishining qovurg'asidan olingan. Allohim erkak kishini qovurg'asidan olib bizni yaratgan. O'shaning uchun erkaklarimiz qanday holatda bo'lishdan qat'i nazar, sog'mi yo kasalmi farqi yo'q. Hamisha erkaklarimiz bizni soyabonimiz hisoblanadi. Har qanday vaziyatda ham ayollarimiz, erkaklarimiz qadriga yetaylik. Kanalimizda yangi bo'lsangiz, obuna bo'lishni unutmang va bizni xursandchiligimiz uchun, ya'ni biz ayollarning xursandchiligi uchun bitta like bosib qo'ying. Xayr, sog' bo'ling.